Toshkentda shifokorlarning kaltaklanish holati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yashnobod tumanidagi shifoxonada vafot etgan bemorning o'limidan so'ng uning farzandlari shifokorlarni do'pposlagani va Sog'liqni saqlash vazirligi ushbu holat yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilgani haqida xabar qilingan edi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining ma'lum qilishicha 18 fevral kuni taxminan soat 23:50larda Yashnobod tumanidagi 4-chi sonli shahar klinik shifoxonasidagi izolyator xonasida 28 yoshli fuqaro shaxsi aniqlashtirilayotgan 2 nafar tanishlar bilan tez tibbiy yordam bo'limi 3-chi sonli podstansiya shifokori 31 yoshli va feldsheri 20 yoshli fuqarolarga tan jarohati yetkazgan. Voqea natijasida ikkala tibbiyot xodimlari turli darajadagi tan jarohatlarini olgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 277-moddasi alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov davom etmoqda. Telejurnalistlarni jonli efir payti o'g'ri urib ketdi. Ekvadorda suratga olish guruhiga qurollangan shaxs hujum qildi. E'tiborli jihati bu paytda jonli efir ketayotgan edi. Kadrlardan ko'rinib turibdiki, tibbiyot niqobi taqqan kepkali yigit jurnalistlarga yaqinlashib to'pponcha bilan tahdid qilgan, keyin ulardan birining smartfonini olib ko'zdan g'oyib bo'lgan. Huquqni himoya qilish organlari jinoyatchini va o'g'irlagan smartfonni topishga va'da berdi, deb yozadi jurnalist Diego Ardinalo. O'zbekistonga Braziliyadan sinov uchun Chevrolet Onix avtomobillari olib kelindi. Braziliyadan O'zbekiston sharoitida sinovdan o'tkazish va salohiyatli xaridorlar fikrini o'rganish maqsadida bir nechta nusxada Chevrolet Onix avtomobillari olib kelindi. O'zbekiston yo'llarida tashlayotgan vaqtda qayd etilgan Chevrolet avtomobillari batafsil o'rganish uchun bir nechta nusxada sotib olingan sinov namunalari hisoblanadi. Mazkur nusxalar mahalliy iqlim sharoitida sinovlar o'tkazish va salohiyatli xaridorlar fikrini o'rganish uchun sotib olingan, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, 2019 yil dekabrda Uzavto Motors 2020 yilda esa Chevrolet Tre Crossosini ham tashkil etuvchi Global Markets yagona platformasida Chevrolet Onix va boshqa yangi modellarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishga tayyorgarlik ko'rilayotganini ma'lum qilgan edi. Yirtqich deya ta'rif berilayotgan o'zbek qizi Qozog'istonda jang qiladi. 24 fevral kuni Qozog'istonda Octagon Promotion tomonidan o'ziga xos jang kechasi tashkil qilinadi. Mazkur turnirda bir nechta hamyurtlarimiz o'z janglarini o'tkazadi. Jumladan yirtqich nomi bilan tanilib borayotgan o'zbek qizi O'g'iloy Nasimova mezbonlar vakilasi debyutant Anastasiya Dyujikovaga qarshi jang qiladi. Nasimova 27 yanvar kuni ham Almaty shahrida o'tkazilgan Qozog'istonlik Gulmira Sabirjanovani birinchi raundning o'zida yo'q mag'lub etgandi. Eslatib o'tamiz, ushbu turnir Sport TV telekanalida jonli ravishda efirga uzatib boriladi. Meksikada Learjet 45 harbiy samolyoti avtohalokatga uchradi. Samolyot qo'nish paytida yo'lakdan chiqib ketib, halokatga uchragani aytilmoqda. Bortda joylashgan barcha 7 kishi halok bo'lgan. Rossiya Suriyaga qarshi reydlar o'tkazilsa, Isroilni qattiq zarba bilan qo'rqitmoqda. Rossiya Isroil tomonidan Suriya bilan ziddiyatni hal qilish bo'yicha kelishuvlarni buzgan taqdirda Rossiya qattiq javob choralarini ko'rishga tayyor. Vladimir Putinning maxsus vakili Aleksandr Lavrentyevning izohiga qaraganda Moskvaning sabri tugagan. Ma'lumotlarga ko'ra, Lavrentyev hisobotda Rossiyaning pozitsiyasini bayon qilgan va Isroil kelishuvni bajarishni istamasligini aytgan. Rossiya maxsus vakilining so'zlariga ko'ra, Tel-Aviv yaqin kelajakda Suriyaga nisbatan agressiv harakatlaridan voz kechishi kerak. Aks holda Lavrentyev ogohlantirdi, Rossiya misli ko'rilmagan choralarni ko'radi. Ertami kechmi sabr toqat kosasi, shu jumladan Suriya hukumati sabri to'lib toshgan bo'lishi mumkin va javob zarbasi keladi. Bu esa shunga mos ravishda yangi taranglikni keltirib chiqaradi, deydi u. Xususan Isroil samolyotlariga nafaqat Suriya ustidan, balki qo'shni davlatlar hududida ham hujum qilish mumkin. Ushbu zarbalarni to'xtatish kerak, ular samarasiz, deya ta'kidlaydi Lavrentyev. Moskva Isroil tomonini ularning pozitsiyasini eshitishga chaqirdi va Suriya bazalarida ham Suriya fuqarolari ham Rossiya harbiylari xavfsizligini ta'minlashda davom etadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Rossiya avval jangovar samolyotlarda signalni ko'tarishi mumkin va agar bu yordam bermasa, havo hujumidan mudofaa tizimlaridan foydalangan holda Isroil raketalarini tutib olishga kirishadi. Eng keskin qaror Isroil samolyotlariga qarab
marta o't ochish bo'ladi. 2020-yil oxirida Rossiya harbiylariga xavf tug'diradigan Isroilning tajovuzkor xatti-harakatlari to'g'risida ma'lumot berilgan edi. Rossiya harbiy kuchlari to'plangan joy ustidan havo hududi orqali havo hujumi uyushtirildi. Facebook koronavirusga qarshi vaksinaning afzalliklari to'g'risidagi xabarlarni bloklashni boshladi. Bloklashning sababi ijtimoiy tarmoqlarda siyosiy reklama va u bilan bog'liq algoritmlarni taqiqlash edi, deyiladi ommaviy axborot vositalarida. Homiylik qilingan postlar 110 dan ortiq guruhlarda noo'rin deb belgilandi. Xususan ijtimoiy tarmoq vaksinaning ta'sir qilish mexanizmlari va emlash jarayonlari haqidagi xabarlarni olib tashladi. Facebook bu xatosini tan oldi va bloklangan reklamalarni bosqichma-bosqich tiklashni boshladi. Iyun oyida Facebook asoschisi Mark Zuckerberg Facebook AQShda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovlari to'g'risida jamoatchilikni xabardor qilish kampaniyasini boshlaganini va siyosiy reklamalarni o'chirib qo'yish variantini joriy qilganini e'lon qilgan edi. Noyabr oyida Amerika ommaviy axborot vositalari Facebook saylovlar tugaganidan bir hafta o'tgach olib tashlanishi rejalashtirilgan o'z xizmatlarida bunday reklama taqiqini sukut bilan uzaytirganini yozdi. Hurmatli rais Najat Shaminxon xonimlari, hurmatli oliy komissar Mishel Bachelet xonimlari, xonimlar va janoblar. Bugun O'zbekiston inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi sifatida ushbu uchrashuvda birinchi marta ishtirok etmoqda. Biz so'nggi yillar davomida kengashga a'zo bo'lish uchun butun mas'uliyatni anglagan holda intilib kelganimizni ta'kidlamoqchiman. Demokratik islohotlarimiz yangi O'zbekistonni bunyod etishga qaratilgan bo'lib, bu o'zgarishlar ortga qaytmaydigan tus oldi. Biz Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari yo'lida harakatga da'vat tashabbusini ilgari surish uchun kengash a'zolari barcha sheriklarimiz bilan yaqin hamkorlikni davom ettiramiz. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, O'zbekistonda demokratik o'zgarishlarni yanada chuqurlashtirish va kengash doirasidagi faoliyatimizning ustuvor yo'nalishlari quyidagilardan iborat. Birinchidan, insonning asosiy huquq va erkinliklarini ta'minlash O'zbekistondagi islohotlarda eng muhim o'rin tutadi. 2030 yilgacha mo'ljallangan barqaror rivojlanish maqsadlari mamlakatimizda har bir insonning huquq va qonuniy manfaatlarini ta'minlashni ko'zda tutadigan hech kimni e'tibordan chetda qoldirmaslik tamoyili asosida amalga oshiriladi. Bu o'rinda so'z inson huquqlari bo'yicha oliy komissar boshqarmasi ekspertlarining faol ishtirokida ishlab chiqilgan inson huquqlari bo'yicha milliy strategiyani amalga oshirish to'g'risida bormoqda. Ikkinchidan, biz gender siyosati masalalari borasida mamlakatimizning ijtimoiy, siyosiy hayotida va ishbilarmonlik sohasida ayollarning rolini tubdan oshirishga qaratilgan ishlarni qat'iy davom ettiramiz. Joriy yilda O'zbekistonda Markaziy Osiyo mamlakatlari yetakchi ayollarining muloqoti va xotin-qizlarning mintaqaviy biznes forumini o'tkazishni rejalashtirmoqdamiz. Uchinchidan, alohida ehtiyojga ega bo'lgan shaxslarning huquqlarini ta'minlashga jiddiy e'tibor qaratiladi. Yaqinda nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi yangi qonun kuchga kirdi. O'zbekiston parlamenti nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani ratifikatsiya qilishi kutilmoqda. Biz imkoniyati cheklangan shaxslarning o'z qobiliyatini to'la ro'yobga chiqarish masalalari bo'yicha mintaqaviy kengash tuzishni taklif etamiz. 4-dan, aholimizning yarmidan ko'pini tashkil etadigan yoshlar huquqlarini himoya qilish doimo e'tiborimiz markazida bo'lib kelmoqda. Joriy yil O'zbekistonda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilindi. Bu borada biz Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida
yoshlar huquqlari bo'yicha butun jahon konferensiyasini o'tkazish. BMT iqtisodiy va ijtimoiy kengashining 10-chi forumida yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya loyihasini taqdim etish. Shuningdek, yoshlar huquqlari bo'yicha maxsus ma'ruzachi institutini ta'sis etish masalasini kiritishga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. 5-dan biz xalqaro mehnat tashkiloti va jahon banki bilan hamkorlikda majburiy mehnat va bolalar mehnatiga barham berish bo'yicha katta ishlarni amalga oshirdik. Bu islohotlarimizdagi eng asosiy yutuqlarimizdan biri bo'ldi. 2021 yilda, ya'ni bolalar mehnatiga barham berish xalqaro yilida bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonunni qabul qilamiz. 6-dan inson huquqlari sohasida ta'lim deklaratsiyasining 10 yiliga bag'ishlab biz Oliy komissar boshqarmasi bilan birgalikda global forum o'tkazishni taklif etamiz. O'qitish tizimini rivojlantirish maqsadida BMTning inson huquqlari sohasidagi ixtiyoriy badallar jamg'armasiga o'z hissamizni qo'shmoqchimiz. 7-dan bosh kotib Antonio Guterres janobi oliylarining fuqaroligi bo'lmagan shaxslar sonini kamaytirish bo'yicha qat'iy choralar ko'rish to'g'risidagi taklifini qo'llab-quvvatlaymiz. Birgina o'tgan yilning o'zida 50 ming nafar vatandoshimiz O'zbekiston fuqaroligiga qabul qilindi. Bu yil yana 20 mingdan ziyod kishi fuqarolikka ega bo'ladi. Xonimlar va janoblar, biz erishgan natijalarimiz bilan kifoyalanib qolmasdan bundan buyon ham fuqarolik jamiyati institutlarini yanada rivojlantirish, O'zbekistonda so'z erkinligini har tomonlama qo'llab-quvvatlashni qat'iy maqsad qilganmiz. Shu asnoda nodavlat notijorat tashkilotlari va ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi kodekslar ishlab chiqilmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining din yoki e'tiqod erkinligi, sudyalar va advokatlar mustaqilligi masalalari bo'yicha maxsus ma'ruzachilarning tavsiyalarini alohida e'tiborga olganmiz. Inson huquqlari bo'yicha kengashga sudyalar kengashlari faoliyatining universal prinsiplarini ishlab chiqish masalasini ko'rib chiqishni taklif etamiz. Qiynoqlarning oldini olish bo'yicha milliy preventiv mexanizmni joriy etish doirasida biz odamning qadr-qimmatini yerga uradigan, insonlikka zid bo'lgan qiynoqlarning har qanday ko'rinishiga bundan buyon ham mutlaqo yo'l qo'ymaymiz. Bunday jinoyatlar qachon sodir etilganidan qat'iy nazar ular uchun jazo muqarrar. Qiynoqlarga qarshi konvensiyaning fakultativ protokolini ratifikatsiya qilamiz. Mazkur masalalar yuzasidan hamkorlikda ishlash maqsadida qiynoqlar masalasi bo'yicha maxsus ma'ruzachini O'zbekistonga taklif etishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, O'zbekiston inson huquqlari sohasidagi xalqaro majburiyatlariga qat'iy sodiq qoladi. Shu bilan birga biz inson huquqlari borasida hali ulkan yo'lning boshida turganimizni yaxshi tushunamiz va xalqaro hamkorlarimizning qo'llab-quvvatlashiga umid qilamiz. Shu munosabat bilan inson huquqlari bo'yicha Oliy komissar Mishel Bachelet xonimlarning yurtimizga tashrifini kutib qolamiz. Bu borada mandatga ega bo'lgan barcha vakillarning O'zbekistonga tashrif buyurishlari uchun doimiy taklifnoma yuborish haqida qaror qabul qilamiz. Shuningdek, Osiyo qit'asining inson huquqlari bo'yicha mintaqaviy mexanizmini muntazam faoliyat ko'rsatadigan platforma Samarqand forumi negizida yaratish borasida ko'mak berishga tayyormiz. Hurmatli do'stlar, Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75 yillik tarixi inson huquqlari universal qadriyat ekanini yaqqol isbotladi. Bu ustuvor tamoyilsiz yer yuzida tinchlik, xavfsizlik va barqaror taraqqiyotga erishib
bo'lmaydi. Nutqimning yakunida shuni yana bir bor ta'kidlab aytmoqchiman. O'zbekiston inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi sifatida xalqaro huquqning inson huquqlariga oid umum e'tirof etilgan prinsip va normalarni qat'iy himoya qiladi va faol ilgari suradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.